Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Do'stlar, video ostiga bittadan like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, chunki bizni qilib yurgan ishlarimizda doimgidek birinchilardan bo'lib ko'rasizlar. Bu ishimiz navkanda bo'lmoqda. Birinchi reysini jo'natmoqdamiz, mana ko'rib turganingizdek. Bu ishimizni qanday olganligimizni aytib o'tamiz. Bu ishimizni через Bunyodkor orqali olganmiz. Kreditga bo'lmoqda. Agarda siz ham kreditga tunnukafon qildirmoqchi bo'lsangiz, bemalol Bunyodkorga borib Azbey degan bolaga uchraysizlar. Azbey bizga aloqaga chiqqandan so'ng biz borib kvadratlarini o'lchaymiz, o'lchab barcha kvadratlarni Bunyodkorga topshiramiz. Siz Bunyodkor bilan shartnoma tuzib olganingizdan so'ng biz borib tunnukafoningizni go'zal holatda, uyingizni go'zal holatda tunnikafonlaringizni qatirib beramiz do'stlar. Do'stlar, biz vodiy bo'ylab hali ham 130 mingdan 140 ming so'mgacha xizmat ko'rsatmoqdamiz. Agarda tunnikafon xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol shu raqamga qo'ng'iroq qilinglar. Biz albatta bog'lanamiz do'stlar. Do'stlar, sizlar bilan uzoqlashmaymiz. Keyingi obyektlarda ko'rishguncha xayr, sizlar bilan Usta G'anisher bo'ldi. Rahmat hammaga.